kimyoviy reaksiya tezligi 16 test a modda va noma'lum koeffitsiyentli b modda reaksiyaga kirishadi ikki molekula s modda hosil bo'ladi a va b moddalarining konsentratsiyasi 3 marta oshirilganda to'g'ri reaksiya tezligi 9 martaga tezlashishi ma'lum bo'lsa X ni toping Xo'p. tezlik barobar tezlik konstantasi ko'paytirilgan a moddani konsentratsiyasi ko'paytirilgan b moddani ksinchi darajasi konsentratsiyasi buni a a moddani koeffitsiyenti uh, bir o'shag uchun birinchi darajasini yozib o'tirishim shart emas xohlagan sonni birinchi darajasi o'ziga teng bo'ladi ho'p v ikki konsentratsiya uch martaga oshgandan keyin uch a bo'ladi va 3 b bo'ladi 3 b ni x ksinchisi bo'ladi faqat endi v 2 ni soddalashtiraman 3 uchlarni chiqaraman ikkalasini yonidan ham demak 3 ni chiqarsam nima qoladi k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ni x ksinchisi demak ko'paytirilgan ko'paytirilgan Xo'p. 3 ko'paytirilgan 3 ni x ksinchisi qoladi yoki okay, buni uch ko'paytirilgan uni yozmasdan ya'ni darajasiga bitta qo'shib qo'ysam ham bo'ladi uchni k plyus birinchisi deb chunki yana bir marta uchga ko'paytirsam darajasiga bitta qo'shiladida shuni uchni bu nimaga teng v birga teng k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ni -nice. kinchisi ya'ni mana v bir k ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b ning x-inchisi. v 2 barobar v 1 ko'paytirilgan uchni x plyus inchisi v 1 bu dastlabki tezlik v 2 oxirgi tezlik keyingi tezlik demak v 1 ni qaysidir songa ko'paytirsam tezliknic necha martagadir oshirsam v 2 ga teng bo'ladi bizga berilgan shu tezlik 9 martaga oshgan deb to'g'ri reaksiya tezligi 9 martaga tezlashgan demak mana bu tezlashtiradigan son ya'ni necha martaga tezlashish kerak bo'lgan son bu 3 uchni ik 1 birinchisi bu 9 ga teng bo'lish kerak 3 uchni nechinchi darajasi 9? ikkinchi darajasi demak x plyus bir teng to'qqiz bo'lishi kerak mana bu daraja 2 ga teng bo'lish kerak ikkinchi darajasi 9. x teng bir chiqadi bu yerdan 1 bu d javob